Assalomu alaykum. Siz bilan yana Muzaffar. Bugungi mavzuyimizda avtomobilda yo'lda qanaqa qilib harakatlanish boshlash kerakligi to'g'risida o'tamiz. Hamda undan keyin 4-pog'onagacha olishni o'tamiz va o'ngga burilishni o'rganamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Birinchi qiladigan ishimiz harakatlanish paytida qo'zg'alish qanaqa usulda bo'lsa, xuddi shunaqa, faqat gaz bilan qo'zg'alishni boshlaymiz. Harakatlanishni boshlashdan oldin hech kimga xalal bermayotganlikka ishonch hosil qilibgina keyin harakatlanishimiz mumkin. Buning uchun orqaga oldin oyna orqali, ya'ni yon oynalari orqali orqaga qarashimiz kerak bo'ladi. Transport vositalariga xalaqit bermayotganlikka ishonch hosil qilgandan keyin harakatni boshlasak bo'ladi. Demak, birinchi bo'lib oynaga qaradik. Keyin hech kimga xalal bermayotganlikka ishonch hosil qilib, poворотnikni chapga yoqamiz. Chapga yoqdim. Stepleyani oxirigacha bosib turib, birinchi skorostga olaman. Rushnoyga tushiraman. Esingizda bo'lsa, bundan oldingi videoda men harakatlanishni boshlashni batafsil tushuntirib o'tganman. O'shandan ko'rib olishingiz mumkin. Demak, endi gaz bilan qo'zg'alish uchun nima qilamiz? Stepleyani o'sha o'rgangan joyingizga, ya'ni stepleyani qo'zg'alish nuqtasigacha qo'yib yorsak bo'ladi. Demak, sekin astalik bilan qo'yib yordim. Avtomobil harakatlanishni boshladi. Ana undan keyin gazni bosaman. Gazni taxminan 1.5 оборот ushlaysiz. Ana undan keyin gazni bosib 2.5 ga chiqqandan keyin stepleyani bosib ikkinchi skorostga olasiz. Yana stepleyani sekin qo'yib yorasiz. Endi поворотnikni qo'zg'alib bo'lganimizdan keyin o'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Stepleyani tormoz. To'xtash uchun xolostoy hamda stepleyani qo'yib yoramiz. To'xtatganimizda har doim men aytib o'tgandim, stepleniya bilan tormoz bosiladi deb aytganman, lekin sekin harakatlanayotgan bo'lsangizgina stepleniya bilan tormozni bossangiz bo'ladi. Lekin harakatlanish paytida, ya'ni 60 tezlikda ketayotgan bo'lsangiz, unda tormozni o'zini bosasiz. Tormozni o'zini taxminan 30 km soatgacha tushirib bo'lganingizdan keyin tezlikni, keyin stepleniyani bosib turib, xolostoyga olsangiz bo'ladi to'xtash uchun. Endi 4-pog'onagacha olib o'tishni tushuntiraman. Ya'ni 4-pog'onagacha qanaqa usulda olishimiz kerakligini tushuntirib o'taman. Stepleniyani bosdim, birinchi skorostga oldim. Har doim gapirib qiling. Instruktor yoningizda bor, gapirib hamma narsalarni qilsangiz, o'shanda tezroq o'rganasiz. Demak, yana bir marta takrorlayman. Qo'zg'alayotganingizda stepleniyani oxirigacha bosasiz, birinchi skorostga olasiz, orqa bokovoylarga qaraymiz hamda avtomobillarga xalal bermayotganlikka ishonch hosil qilibgina keyin поворотnikni yoqsak bo'ladi. Stepleniyani sekin qo'yib yordim, qo'zg'alish nuqtasida ushadim, gazni azgina bosdim hamda stepleniyani oxirigacha qo'yib yordim. Taxminan 2.5 оборотgacha chiqqanidan keyin gazni qo'yib yorib, ketidan bir vaqtda deyarli stepleniyani bosishim kerak. 2 ga olib turib, yana stepleniyani sekin qo'yib yorib, o'sha qo'zg'alish nuqtasi bor edi-ku, o'sha yerdan oyog'ingizni gazni azgina bosasiz hamda stepleniyani oxirigacha qo'yib yorsangiz bo'ladi. Поворотnikni o'chirib qo'ydim. Gazni bosaman, 2.5 оборотgacha chiqdi. Gazni qo'yib yordim, stepleniyani bosdim. Bir vaqtda oyoq mana shunda ishlaydi. 3-chi skorostga oldim. Stepleniyani sekin qo'yib yorib, yana gazni bosib ketaveraman. Oldida kruk, sekinlashamiz. Avtomobilda yo'q. Harakat davom ettiramiz. Kurkdan chiqayotganimizda o'ng bo'lakni egallashimiz kerak bo'ladi. Ehtiyot bo'lamiz. Ayrim holatda narushenie qiladiganlar ham ko'p. O'ngga поворотni yoqdim, o'ng bo'lakka o'tib oldim. O'ng bo'lakdan burilishni amalga oshiraman. Bekat maydonchasida to'xtash mumkin emas, faqat odam olish yoki tushirish uchungina mumkin. To'xtashni qaytarib o'taman. To'xtashda sekin ketayotgan bo'lsangiz, sekin harakatlanayotgan bo'lsangiz, stepleniy tormozni o'zini bosib turib to'xtab, xolostoyga olib ketaverasiz. Agar tezligingiz 60 da bo'ladigan bo'lsa, 60 dan to'xtamoqchi bo'lsangiz, tormozni o'zini bosasiz hamda 30 ga tezligingiz 30 ga chiqqanidan keyingina stepleniyani bosib, xolostoyga olib qo'yasiz. Shunaqa tarzda, shu tarzda to'xtaladi.
Endi siz harakatni davom ettirib ketmoqchi bo'lsangiz, masalan, 60 tezlikda ketayotgandingiz, endi biz nima qilamiz? To'xtashimiz kerak. Qizil yondi, masalan. Tormoz o'zini bosdim, 30 gacha tushirdim, stipleyani bosib, xolostoyga oldim. Shu payt yashil yonib qoldi. Nima vazifa bajaramiz? Birinchi skorostga hech qachon olinmaydi. Faqat qo'zg'alish uchungina olinadi. Ko'pchilik xolostoydan keyin birga olinadi deb o'ylaydi, lekin noto'g'ri fikrlayotgan bo'ladi. Demak, faqat to'xtaganimizda birga olsak bo'ladi. Endi tezlikni kamaytirdik, 30 gacha tushdi. Endi nima qilamiz? Tormozni qo'yib yuborishimiz kerak. Oldin oldiga qaraymiz. Agar boshqa transport vositalari bo'lmasa, unda tormozni сразу qo'yib yuborib, ketidan stipleyani bosib, ikkinchi skorostga olishingiz kerak bo'ladi. 40 da 3-chi skorostga olishingiz kerak bo'ladi. Nimaga? Chunki 30 dan ham pastga tushib ketsa, 2 ga olasiz. Agar 30 da yoki undan yuqori turgan bo'lsa, masalan, 30 dan 40 gacha, 50 gacha turgan bo'lsa, unda 3-chi skorostga olasiz. 50 turgan bo'lsa, unda 4-chi skorostga olib, yo'lingizni davom ettirib ketsangiz bo'ladi. Harakatlanish paytida bilardinglar, oldiga harakatlanib ketayotganingizda unda esingizda deydi, qachon pog'onaga pog'onadan pog'onaga olamiz? Tezlikka emas, taxometrga qaraladi. Taxometrda agar 2,5 oborotgacha chiqadigan bo'lsa, keyin skorostni alishtirishingiz kerak bo'ladi. 1 dan ham, 2 dan ham, 3 dan ham, 4 dan ham xuddi shu usulda. Qaytarib o'taman. Taxometrdagi dvigatel obaroti 2,5 ga chiqqanidan keyin pog'onadan pog'onaga olsangiz bo'ladi. Ungacha pog'onadan pog'onaga olinmaydi. Hozir mana ko'rsatib o'taman. Yana bir bora to'xtashi hamda qo'zg'alishda pog'onadan pog'onaga alishtirishda qaysi qanaqa tartibda qachon olish kerak? Ko'pchilik savol beradi-da, qachon olishim kerak? 30 da, 3 gami, 40 dami? Yo'q, tezlik emas. Aynan taxometrga qaraysiz. Dvigatelni oborotini bildirib turadigan mana shu taxometr bo'ladi. Stipleyani bosdim, birinchi skorostga oldim. Ruchnoyi qo'yib yubordim. Remen unutmanglar, remen taqib olish kerak doimo, bu esdan chiqish kerak emas. O'zimizni xavfsizligimizni o'ylashimiz kerak. Esdan chiqib qolsa, darrov taqib olinglar. Stipleyani bosdim, birinchi skorostga oldim. Stipleyani sekin qo'yib yuborib, gazni bosyapman. Gazni ko'proq bossangiz, tezroq harakatlanadi. Yana xuddi shu, 2,5 oborotga chiqdi, stipleyani bosdim. Gazni qo'yib yuborib 2 ga oldim. Stipleyani sekin qo'yib yuborib yana gazni bosib ketdim. Taxminan yana 2,5 ga chiqadi. Gazni qo'yib yuborib stipleyani bosdim, 3-chi skorostga oldim. Sekin stipleyani qo'yib yuborib yana gazni bosib yo'limni davom ettiraman. Stipleniya, tormoz, xolostoy, stipleyani qo'yib yubordim. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, tormozni o'zini bosdim oldin, tezligimni kamaytirib olib, ana undan keyin stipleyani bosib, xolostoyga olib to'xtadim. Davom ettiramiz. O'ngga burilishni bir to'la tushuntirib o'taman. O'ngga burilayotganimizda qizil chiroq yonib turgan bo'lsa, bilasizlarki, to'xtaymiz. To'xtaganimizdan keyin oldida piyodalar o'tish joyi bor. O'sha piyodalar o'tish joyidagi piyodalar yo'lni o't bo'lishini poylashimiz kerak. Daji kerak bo'lsa, yashil yonib qolsa ham, yashil yonsa ham menga man piyodalarga yo'l berishim kerak. Undan tashqari, chorraha bo'shligiga ishonch hosil qilishim kerak, hech kimga xalal bermayotgan bo'lishim kerak. Masalan, nariyo taraflardan chapga buriladiganlar bor, qayrilib olmoqchi bo'lganlar bor. Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, u nariyoda maxsus transport vositalari bor. Ana o'shalarga razvorot qo'yotgan bo'lsa, qayrilib olmoqchi bo'lsa, yo'l berishimiz kerak bo'ladi. Demak, qo'zg'alishni boshladim. Piyoda yo'q. Chorraha bo'sh, hech kim bilan yo'limiz kesishmayapti. Burilayotganimda piyodalar o'tish joyi bor. Shu piyodalar o'tish joyida joyi bo'shligiga ishonch hosil qilishimiz kerak. Shu narsani esidan chiqarmasdan, unutmasdan, demak, 3ta narsaga qaradik. O'ngga burilishda piyoda yashil yongandan keyin piyodalar o'tib bo'lishini yoki yo'q bo'lsa piyodalar unda harakatni boshlasangiz bo'ladi. Faqat chorraha bo'shligiga ishonch hosil qilishimiz kerak. Ana undan keyin o'ngga burilayotganimizda yana piyodalar bormi yo'qmi, shunga ham qarashimiz kerak bo'ladi. Mana 2,5 ga chiqyapti. Gazni qo'yib, stipleyani bosib 4-chi skorostga oldim. Endi ahamiyat bersanglar, nariyoda qizil chiroq yonyapti.
quyosh chiqayotganligi uchun yaxshi ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Tormozni o'zini bosib olman. Boshqa hech narsa bosayotganim yo'q. Tormozni o'zini hozir yashil yonib qoldi. Biz harakatni davom ettirishimiz kerak. Stepleyani bosib 3-chi skorusga oldim. Tezligimiz 40 edi. Endi bu yerda sekinlashamiz. Stepleniya, tormoz. Qayilishi, burilishi amalga oshirib bo'lganimizdan keyin 2 ga oldim. Stepleniyani sekin qo'yib yuborib, yana gazni bosib ketyapman. Shu yo'lda harakatlanish jarayonida o'ng tarafda turgan transport vositalaridan ehtiyot bo'ling. Eshigini ochib qolishi mumkin yoki uni oldidan yosh bola o'tib qolishi mumkin, har xil vaziyatlar kelib chiqishi mumkin. Shuning uchun hamma narsani e'tiborga olib yurishingiz kerak bo'ladi. Mana yashil yonib turibdi. O'ngga favoritni yoqib qo'ydim. Mega tiqayotganda xohlasangiz to'xtang. To'g'rirog'i mega tiqayotgan bo'lsa harakatlanishga ruxsat beradi. Lekin sariq o'tish mumkin emas, taqiqlovchi ishora hisoblanadi. 2.5 ga chiqdi, 3-chi korpusga oldim. Yana yo'limni davom ettiraman. To'xtash uchun tormozni o'zini bosdim, 30 gacha tushdi. Stepleniyani bosdim, xolostoyga oldim, stepleniyani qo'yib oldim, tormozni bosib to'xtadim. Endi o'ngga burilayotgan transport vositasi har doim o'ng bo'lakdan burilishni amalga oshirish kerak. Chapga burilmoqchi bo'lgan transport vositasi chap bo'lakdan burilishni amalga oshirish kerak. Agar uzun transport vositalari bo'ladigan bo'lsa hamda o'rta chap bo'lakdan burilishni amalga oshira olmasa, unda ularga boshqa bo'lakdan burilishga ruxsat beriladi, lekin imkon qadar chaproqdan. Xuddi shunaqa o'ngga ham, agar o'ng bo'lakdan imkoni bo'lmasa, chunki transport vositasi juda ham uzun, shuni hisobiga u burila olmaydi o'ngga. Shu holatlarda boshqa bo'lakdan burilishni amalga oshirishga ruxsat beriladi. Demak, qo'zg'alishni oxirgi marta tushuntirib o'taman, keyin o'ngga burilishni. Stepleniyani bosdim, birinchi ko'rishga oldim, ruchnoyni tushirdim. Orqaga qaradim, xalal beradigan mashina yo'q, chapga pavorotni yoqdim. Ana endi stepleniyani sekin qo'yib yuborib, harakatlanish nuqtasida, ya'ni qo'zg'alish nuqtasida stepleniyani ushladim, gazni bosdim, hamda stepleniyani oxirigacha qo'yib yubordim. Avarot 2.5 bo'lsin. Avarot 2.5. Chapga, chap bo'lakka o'tmoqchi bo'lsangiz, pavorotni yoqasiz, orqaga qaraysiz, qo'shni bo'lakda hech kim yo'q. Xalal bermayapmiz, endi chap bo'lakka o'tib olamiz. O'tib bo'lganimizdan keyin o'chirib qo'yishimiz kerak. Kurukka kirayotganingizda xohlagan bo'lagingizdan kurukka kirishga ruxsat beriladi. Pavorotni yoqish ham shart emas, stepleniya to'g'rimiz. Agar ahamiyat bersangiz, bitta splashnoy turibdi. O'shaning uchun biz o'ng bo'lakka burilamiz. O'shaning uchun esdan chiqarmaslik kerak. O'ngga yana o'ng bo'lakka burilayotganingizda o'ng bo'lakda mashina yo'qligiga ham ishonch hosil qilishingiz kerak bo'ladi. To'rtinchi korpusga ham olib tezroq yuraylik. Mana 2.5 chiqdi bari, 4-chi korpusga oldim. Stepleniyani qo'yib yuborib, yana gazimni bosib ketyapman. To'xtash uchun ahamiyat bering. Tormozni o'zini bosdim, pavorotni yoqib qo'ydim. O'ngga to'xtamoqchi bo'lsangiz, o'ng tarafga yoqasiz. Stepleniyani bosdim, xolostoyga oldim, stepleniyani qo'yib yubordim. To'xtab bo'lganingizdan keyin tormozni o'chirib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Qaytarib o'taman. To'xtamoqchimisiz, o'ngga pavorotni yoqishingiz kerak bo'ladi. Hamda stepleniya tormozni bosib, to'xtayotgan paytingizda hech kimga xalal bermasligingiz kerak bunda. Hamda o'ng tarafda to'xtaverasiz. To'xtaganingizdan keyin pavorotni o'chirib qo'yish esdan chiqishi kerak emas. Harakatni boshladik. Endi sizlar aytib o'tasizlar, men mana shu chorrahadan o'taman, o'zingizlar ichingizda qaytarasizlar. Men nima qilayotganimni oldindan bilishingiz kerak.
to'xtamoqchiman. To'xtash uchun nima qilish kerakligini o'zingiz ichingizda qaytaring. Mana shu tarzda men hozir to'p-to'g'ri aytdinglar, bir xilgina balki noto'g'ri aytgandir u, lekin oldindan mani harakatimni kim to'g'ri aytgan bo'lsa, demak, o'shalarga ham like, malatsi. Endi keyingi harakatimiz endi chapga burilish bo'ladi. Chapga burilish uchun nima qilishimiz kerak? Oldin bitta naryodan qayrol olamiz-da, keyin chapga burilish uchun turib o'taman. Qayrilib olishni ham bir to'la tushuntira qolaman. Hech qanaqa belgi, hech qanaqa chiziqlar bo'lmasa, xohlagan chorrahingizdan qayrilib olishga ruxsat beriladi. Lekin chorrahadan tashqarida ana yerda ko'rgan bo'lsangiz, qayrilib olish joyi belgisi bor. O'sha qayrilib olish joyi belgilaridan ham qayrilib olishga ruxsat beriladi. Qo'zg'aldik. Orqaga qaradim, hech kim yo'q. Harakatni boshladim. Chap bo'lakdan faqat razorot qilinadi. Boshqa bo'lakdan qayrilish mumkin emas. Demek chap bo'lakka o'tib oldim. Hech kimga halol berganim yo'q. Endi nima qilaman? Qarama-qarshi yo'nalishdan kelayotgan transport vositalarini o'tkazib yuborish uchun to'xtayman. Aynan shu yerda to'xtaladi. Hammasiga yo'l beramiz. Eshak arava bo'ladimi, ot arava bo'ladimi, hammasiga yo'l berishimiz kerak. O'tib bo'ldi, hech kim qolmadi. Qo'zg'alishni boshladik. Imkon qadar o'ng bo'lakdan o'ng bo'lakka burishga harakat qilib yuringlar. Yana bir narsa, pamunga tegishdan oldin bilasizlarki, stipleniya bosiladi. Ishlatib bo'lganingizdan keyin, ya'ni pog'onadan pog'onaga olmayapsizmi, qo'lingiz ham bitta turmasin, i stipleniyani ustida oyog'ingiz ham turmasin. Yonda dam olish joyi bor, ya'ni chap oyoq dam olib yotadigan joy bor-da, ana o'sha yerda turish kerak. Endi biz chorrahadan chapga burilishimiz kerak. Ana buni o'chirib qo'ymadim. Chapga burilish uchun chetki chap bo'lakni egallashim kerak. Buning uchun nima qilaman? Qo'zg'alish paytida qo'zg'alib olganimdan keyin sirozi biz chap bo'lakka o'tib olishimiz kerak. Chap bo'lakka o'tib olganimizdan keyin aynan shu bo'lakdan chapga burilishni amalga oshiramiz. Endi qizil yonib qolsa, xuddi boyiga holat deyarli, faqat bitta narsa qo'shiladi. Qizil yondi, yashil yongandan keyin nima qilamiz? Piyodalar o'tib bo'lmagan bo'lsa, hali o'zini yo'lini ulaga yo'l berishimiz kerak bo'ladi. Undan keyin chorraha bo'shligiga ishonch hosil qilamiz. Mashinalar bo'shatib qo'ydi, ana endi harakatlanamiz. Endi undan tashqari o'rtada chorrahaning ichiga kirib, qarama-qarshi yo'nalishdan kelayotgan transport vositalariga yo'l beramiz. Undan keyin qayrilayotganimizda piyodalar o'tish joyi bor. O'sha piyodalar o'tish joyida piyoda yo'qligiga ishonch hosil qilib yoki bo'lsa ulaga yo'l berib, keyin harakatimizni davom ettirsak bo'ladi. Demak, to'rtta narsa aytib o'tdim. Agar chap bo'lakka o'tgan bo'lsangiz, piyodaga yo'l berdingiz. Yashil yongandan keyin chorrahadagi transport vositalariga yo'l berdingiz. Qarama-qarshi yo'nalishdagi transport vositalariga agar ular to'g'riga yoki o'ngga yurayotgan bo'lsa, ularga yo'l berdingiz hamda qayrilayotganingizda piyodalar o'tish joyidagi piyodalarga yo'l berishingiz kerak bo'ladi. Bo'lakdan bo'lakka o'tish harakatni boshlaymiz. Pavrotni yoqdim, hech kimga xalal bermayapman. Pokovoyga qaradim. Harakatni boshlayapmiz. Gazni qo'yib yuborib, stipleniyani bosdim. Pavrotni hali yoqur, nimaga? Chunki bo'lakdan bo'lakka o'tyapman. Qo'shni bo'lakka qaradim, hech qanaqa transport vositalariga xalal bermayotganim yo'q. O'shaning uchun chap bo'lakka sekin astalik bilan o'tyapman. Birdaniga burmayman, nimaga? Chunki shunaqa holat bo'ladiki, ko'rinmas hudud degan narsa bor. Harakatlanish paytida o'sha joyda mashina bo'lgan bo'lsa, birdaniga bursam, urib yuborishi mumkin. Sekin astalik bilan o'tadigan bo'lsam, unda hali mashina ko'rinmagan bo'lsa ham signal chaladi hamda men manevrimni to'xtataman. Yashil yondi, piyodalar yo'q. Chorraha bo'sh. Chorrahaning o'rtasiga kelaman, to'xtayman. Sababi to'qnash kelib qoladi. Mana mashinalar bilan avariya bo'lib qoladi. Chapga ketayotgan bo'lsa, mana mana mashinaga o'xshab, unda xalal berayotgani yo'q, unda o'tib ketsak bo'laveradi.
Maşın orkasıdan hem karab duruyla, orkasıdan başka maşinele kevotken bose, ulugi yol verişimiz kere. Bize ki korunmuyor kalışan mümkün. Eğer anıq korunma etken bose, onda tinçkine toxtab, korunadigen derecegi yetkenden keyin yine hareketlenişi başlasayız böyle de, eğer şimdi halal vermezseniz. Yürüvarsayı bulur adı. Halal bir otkanımız yok. Doktor mahcubu sevini maklardım. Torumuzu uzunu basamayan. 30 geçe düşkünden keyin bana favorit nilyemek koydum. Stipleyeni bastırıp, halastırı yöylemen. Stipleyeni koyuvarıp, torumuzu uzunu basıp, doktayım ben. Hamda favorit nilyemek için koydum. Şimdi turkta hareketleniş. Kurukka kırvatken izde, kuruk boylap hareketlenmatken transport vasıtaları gibi yol verişiz gibi. Kuruk boylap. Siz kurukta hareketlenmatken bu şey, siz üstünlükte egesiz. Lekin kuruk boylap, yani kurukka kırvatken bu şey, onda kuruk digilegi yol verişiz gibi olan. Kurukka kırvatken izde, hohlagen böyle gizden kırursayız böyle. Aylanma hareketleniş mi? Hohlagen böyle gizden kırurayım. Çıkıp ketotken izde, çıkıp ketotken izde. 10 boleyden çıkıp geçiş gerek. Başka boleyden kuruktan çıkıp geçiş, yani aylanma hareketlenişten çıkıp geçiş mümkünmez. Harekette başlayımız. Kurukka kırıp yavam ben. Birato'la uzoqdan qarin, transport vositalari bormi yoki yo'qmi? Agar bo'ladigan bo'lsa, uzoqdan mo'ljalini oling. O'shalarga hozir yo'l beraman deb boring. Mashina yo'qligi uchun kirib boraveramiz. Uzluqli chiziq kesib o'tmoqman mumkin. Splashnoy chizig'i mumkin emas. Quruq bo'yicha harakatlanishni davom ettiraman. Hech qayerga burilmayman. Aynan şu boleydan kuruktan çıkıp gitmiş mümkün olmaz. Bana menge yol veriş gereği hazır. Başka transport vasıtaları. Bana yol verdi. Şekilleştim. Kuruk boyunca hareketlenemem. Devam ettiremem. Yere bitti. Maşine yol verdi. Yolumu devam ettiremem. Kuruk boyunca aylanı yurtmuz. Kurgatış niyeti de aylanı yurtmuz. Endi men 10 bo'lakdan chiqib ketishim kerak. Pavorotlini yoqaman. 10 bo'lakni egallayman. Aynan shu bo'lakdan 10 ga burilib ketishimiz mumkin. Keyingi chorrahadan yana chapga burilamiz. Chapga burilish uchun oldindan chap bo'lakni egallashimiz kerak. Uning uchun nima qilishimiz kerak edi? Bakovga qaraymiz. Boshqa transport vositalariga xalal berayotganimiz yo'q. Pavorotnini yoqdim. Bu bo'lakka o'tib oldim. Yashil yonib turibdi. Xolasiz o'tib ketsangiz ham bo'laveradi migratiyotgan paytida, lekin o'rtada to'xtashimiz kerak. To'xtadik. Hech kimga xalal bermayapmiz. Araba qarshida yo'q edi mashinalar. Ko'pincha chorrahalarda avariyalar bo'ladi. To'g'ri yo'lda kamdan-kam avariya bo'ladi-yu, lekin chorrahalarda aynan ko'p. Nimaga? Chunki chorrahalarda yo'llar kesishadi. O'shaning uchun o'ta ehtiyotkorlik bilan chorrahadan o'tishingiz kerak bo'ladi. Yashil yonda 2 ga olaman bu yerda. Nimaga 1 ga olmadim? Chunki mashina to'xtagani yo'q. Qarama-qarshiga qarayman. Halal beradigan mashina o'zi yo'q. Chapga burildim. Xohlagan bo'lagingizga burilaverasiz.
Endi qarang. Faras qiling, oldida qizil chiroq yonib turibdi. Biz poweretni yoqib, to'xtaymiz-da, hamda harakatni yana davom ettirishimiz kerak. Masalan, tormoz uzunini bosdim, stiplyanni bosdim, xolos to'yga oldim. Hali boshini to'xtagan yo'q. Nima qilaman? 10 tezlik 2 ga olishim kerak. Harakatni davom ettirib ketsam bo'laveradi, lekin o'ta ehtiyotkorlik bilan amalga oshirish kerak. Mana hozir yana xuddi shunaqa vaziyat. Qizil chiroq yonib turibdi. Gazni qo'yib yubordim. Tormozni nomiga bosib olsangiz, orqadagi transport vositalari siz tormozlayotganingizni ko'radi. Sizni tormozlayotganingizni ko'radi. O'shaning hisobiga azgina bosib olishimiz kerak. Harakatni davom ettiramiz. 2 ga oldim. Tezligimiz 20 edi. Shuning uchun agar 30 bo'lganida 3 ga yuraverardim. Gazni to'g'rirog'i tezlashish paytida bo'lsa, unda 40 ta taxminan aytaman, 40 ta 3 ga olasiz. Lekin eng to'g'ri variant tezlashish paytida taxometrga bitta qarab qo'ysangiz, 2.5 turgan bo'lsa, keyingi pog'onaga olishingiz mumkin. Endi bunga qarash degandachi, mana qilib egilib olib qarab ketish kerak emas, chunki bizani ko'zimiz faqat yo'lda bo'lish kerak. Lekin boshlang'ich ta'limda shunaqa qilinadi. Nimaga? Chunki siz hali his qilmaysiz mashinani, mashinani eshitmaysiz hali. Qachon eshitasiz avtomobilni? Qachonki praktika bo'lursa, shu quvotgan narsalaringizga ko'nikma hosil qilganingizdan keyingina uje keyingi etap eshitishni boshlaysiz. Ungacha eshitmaysiz. Masalan, men yoki malakali haydovchilar uje qaramaydi. Spidometrga ham qaramaydi, tezligiga ham, skoristga ham umuman qaramaydi. Qaramasdan oladi. Biz nima qilamiz? Tak. Ayniqsa endi boshlayotgan haydovchilar bo'lajak haydovchilar nima qiladi? Bo'lajak haydovchilar chiqa oldisa, chiqa qaraydi birinchi. Keyin stipleniya qattaydi, deydi. Stipleniyaga qaraydi. Yo'lga kim qaraydi? Izdan chiqib qoladi. Keyin tushadi, chuqurga ham tushadi, toshga ham bosadi va hokazo. O'shaning uchun qarash kerak emas, chalg'ish kerak emas. Shunga yo'l berib yuboring. Ayrim holatlarda siz ustunlikka ega bo'lsangiz ham yo'l berib yuborganingiz maqulroq. Qo'zg'alish paytida iloji boricha transport vositalarini oqim tezligi bilan bir xilda harakatlanishingiz kerak. O'ta sekin emas, o'ta tez emas. Oqim tezligi qanaqa bo'lsa, xuddi shu, men hozir sekin, oqim tezligi shuni hisobiga biz ham sekin ketyapmiz. Betlar juda ham tirband, tirband bo'lishlik ham o'quvchi uchun juda ham yaxshi holat, chunki mashinalar ko'p bo'lgan sari o'quvchilar qaltirashni boshlaydi, bir xilgina qaltiraydi, qizarib ketadi, tomirlari chiqib ketadi mamlaka joylarda, shu darajada hayajonlanib ketadi mashinalarni ko'rib, yoki umuman birinchi marta, ikkinchi marta chiqayotganda ham xuddi shunaqa hayajon bo'ladi. Bu narsa hammada bo'ladi. Hali hayajonlanmaydigan haydovchini men ko'rmaganman. Hammasi baribir hayajonlanadi. Mana poweretni yoqib qo'ygan, u o'ngga burilmoqchi, o'ng tarafda. Lekin men o'ta olmayman, chunki yonimda mashina bor. Tiqilishim kerak emas. Bir xilgina borish, tiqilaman, mashinadan o'taman deydi, lekin kuchgan kuchsiz xavfsizroq bo'ladi. Bu avarinkani yoqqan shekilli. Poweretni yoqib qo'yamiz. Avarinkasi ishlamayapti buni, turgan ekan. Tinmasdan ko'ryapsiz, skoristdan skoristga olib yotibman, tinmaydi. Haqiqatan ham tinmaydi. O'shaning uchun bunga ham nagruzka qilib qo'lni qo'yib olib, ham naq qilib yurmanglar. Aynan qo'lingiz o'sha rulda turish kerak. Har xil haydovchilar bo'ladi-da yo'lda ketayotganingizda. Atilabdan noto'g'ri narsa, shuni ham unutmang. Gazni bosadi-da, siqib o'tib ketib yana uzr so'raydi. Atilabdan
hozir mana shuni siqib o'taman de, keyin uzr so'rayman deydi-da. Ha, bir xilgina qarab turib o'tkizib yuborish mumkin edi. Ana shunaqa bo'lishingiz kerak. So'rasiz, любой xohlagan haydovchingiz menimcha yo'l bersa kerak. Endi o'zingiz ham yo'l beringu, lekin siqib i uzr so'rayapsiz. Shu narsa noto'g'ri. Oldindan bilyapti shu. Hozir siqaman, uzr so'rayman. Bitta tupuraman, keyin uzr so'rayman deyapti-da. Aslida biz sabrli bo'lishimiz kerak. Boshqalarni ham boshqalarga ham yo'l berishimiz kerak. Mana o'ta xursand bo'lib ketdi yo'l berganimga. Ayrim holatlarda mana shu yo'lda ketayotganingizda bir-biri bilan haydovchilar bir-birini hurmat qiladigan bo'lsa, qanchalik ko'p hurmat qilsa, shunchalik avariyalar soni kamayadi. Hamma bir-biriga yo'l berish kerak o'zi aslida-da. Ya'ni yo'l berish emas, hamma bir-birini hurmat qilish kerak. O'shanda avariyalar bermayman shu yerdan yurishga. Sabrli bo'ling. Hamda yo'ldan, toza yo'ldan, asfaltlangan yo'ldan yurish kerak. Nimaga? Chunki o'sha yo'lda mixla bor, simla bor, balonist deyiladi. I qoida ham taqiqlaydi. Agar shu narsa bo'lib, avariya bo'ladigan bo'lsa, yoki o'sha piyodalarni urib yuborish ehtimoli katta. O'shani hisobiga yo'l yoqasidan yurmang. Yo'ldan yuring. Siz uchun yo'l qilib qo'yilgan. To'g'ri 5 minut oldin, 5 minut keyin zato xavfsiz yetib olasiz. Hammalarga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yo'linglar bexatar bo'lsin. Rahmat.